Nima yig'layapsan? Nima bo'ldi? Hech narsa. Kimdir xafa qildimi? Alloh nima bersin, nima xohlarding? Nima bersin bolam, nima xohlarding shu yerda? Ha? Alloh nima bersin sizga bolam, nima istagingiz bor yana? Dadam bilan ayam. Ular bilan inshaalloh jannatda birga bo'lasizlar. Alloh nasib qilsa yig'lama, bo'ldi bolam, ke o'rningdan tur. Bitta she'r o'qib beraman deyatuvding-a? Bitta she'r o'qib ber, ha? She'r o'qib ber. Oyoq qo'lim ishlamay qolsa, ko'zlarim faqat qora tun ko'rsa, butun dunyo mendan yuz bursa, onamga kerakman, faqat onamga. Har kuni xabar olar, nuri diydam bolam deb qolar, do'stlarim orqamdan solar, onamga kerakman, faqat onamga. Kasal paytim yonimda bo'lgan, gar qiynalsam sochlarim yulgan, bolajonim, bolam deb turgan, onamga kerakman, faqat onamga. Ona kechir menday ahmoqni, tutolmadim ko'zimda yoshni, senga bergan butun bardoshni, onamga kerakman, faqat onamga.